Ona tilim, ona canım tili bu. Beşikten oq singan canu kulaqqa, elu yurtim, xonumonim tili bu. Qadimlikda o'xshar ona tuproqqa. Dunyoda 7000 dan ortiq til bor. Ularning ba'zilarida 100 millionlab kishi so'zlashsa, ba'zilarida bir necha nafar inson muloqot qiladi. Bizning ona tilimiz o'zbek tili esa eng ko'p insonlar so'zlashadigan 40 ta tilning biri hisoblanadi. Biz bundan faxrlanamiz. Mening ona tilim o'zbek tili. Uning ichki imkoniyatlari shu qadar ko'p, jozibasi shunchalik yorqinki, uni to'liq o'rganish, himoya qilish millatning har bir farzandi uchun muhimdir. Ona tilim, sen borsan shaksiz, bulbul kuyin sherga solaman. Sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Bugun dunyodagi geosiyosiy vaziyat millatlarning qadriyatlarining yo'q bo'lishiga sabab bo'lishi mumkin. Ammo o'z tilini sevgan va unga e'tiborli bo'lgan xalq hech qachon yo'q bo'lmaydi. Men 4 ta tilni mukammal o'rgandim. O'zgalar tilida erkin so'zlasha olaman. Ammo o'z tilimni hali mukammal o'rgandim. Uning barcha imkoniyatlaridan foydalandim deya olmayman. Negaki, ona tilimning imkoniyatlari cheksiz. Olmos kabi serqirra va bebaho tilimizni asrash va sevish barchamizning burchimizdir. Bu burch muqaddas.